BYD Song Plus. O'zbekimning eng sevimli elektromobili. Buni hamma biladi. Bugun esa men sizlar bilan BYD Song Plus ning Champion Edition, ya'ni restyling variantini ko'rib chiqamiz. Tayyor bo'lsangiz, ketdik. BYD Song Plus restyling varianti shu yilning iyul oyidan boshlab butun dunyoga o'zini bozoriga taqdim etdi va sotishni boshladi. Champion Edition'da ham 71 8 kWh ega. Bu kolossal o'zgarishlar. Assalomu alaykum China Motors kuzatuvchilari. Boya aytib o'tganimdek, BYD Song Plus ning restyling variantini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Agar birinchi bo'lib biz ko'rinishiga qarasak, mashinamizning ko'rinishi juda ham boshqacha, ya'ni eski Song Plusga umuman o'xshaydigan joyi yo'q. Faqatgina kuzov razmerlari o'xshashi mumkin. U ham lekin farq qiladi. Bu mashinaning dizaynerlari albatta BYD Seal'ni dizaynidan ilhomlanib, mashinani restyling qilib chiqarishgan. Mashinaning faralariga e'tibor beradigan bo'lsak, bu mashinani ham o'sha Seal'ga o'xshab, dengiz stilida ishlab chiqarilgani uchun ichki qismida farani ichida har xil tomchilarga o'xshagan formalarni ko'rishimiz mumkin. Oldi tarafida hech qanaqa ortiqcha detallar ishlatilmagan, butunlay tekis silliq qilingan, ya'ni hech qanaqa radiator, padiatorlarga ham joylari yo'q. Hamda bu mashinaning emblemasiga e'tibor bersak, BYD bo'lib chiqqan. Umuman hech qanaqa xitoycha yozuvisiz, ya'ni mashinani Xitoy uchun ham, jahon bozori uchun ham, hamma uchun bir xil qilib ishlab chiqargan mashinani. Hamda mashinamizni ko'rib turibmiz, o'rtasida kamerasi, ya'ni 360 kamerasi mavjud. Pastki qismida esa uje adaptiv cruise control'ni formasini ham sal boshqacharoq qilib ishlashgan ekan mashinamizda. Hamda albatta butun mashinani o'rab olgan parktronik datchiklari mavjud. Abzor qilayotgan mashinamizni komplektatsiyasi 71 8 kWh batareykalik, ya'ni bir zaryadda sizga 520 km masofani bosib o'ta oladigan variantini abzor qilyapmiz. Bu mashinamizning ot kuchi 204 ta. 605 km'lik variantda bo'lsa, ot kuchi 218 ta bo'ladi hamda batareykasi 80 adashmasam 87 kWh'lik batareya qo'yilgan bo'ladi mashinamizda. Xo'p, u mashinamiz sal ot kuchi jihatidan mo'shniroq bo'lgani bilan mashinamizda batareyasi yomkisi kattaroq bo'lganligi uchun og'irroq bo'ladi. Lekin zavod tomonidan aytilishi bo'yicha 520 km hamda 605 km'lik mashinani tortishi bir xil deyilyapti. Uni albatta keyinchalik videolarda biz tekshirib o'tamiz. Mashinamizni agar chetidan qaraydigan bo'lsak, BYD Song Plusni eski variantidan umuman farqi yo'q deb o'ylayman. Lekin diskalarda yaqqol farqi ko'rinib turibdi. Balonlari o'sha Xitoyda ishlab chiqariladigan standart balonlar, Gripmaster balonlari ekan mashinamizda hamda 19-inch razmerlik bo'ladi ular. Diskalariga kelsak, diskalari ham ancha boshqacha. Hamda bilsangiz agar Yuan Plus, Song Pluslarda oldin diskasini orasiga plastmasdan qilingan nakladkalar bor edi. Bu mashinada unaqa narsa yo'q. Butunlay faqat qattiq temirli diska bo'lgan. Hamda o'rtasini ko'rishingiz mumkin. BYD yozilgan emblemasi ham bor mashinamizda. Eshiklari, oynasini, formalarida o'zgarishlar yo'q. Oynalari har doimgidek slepoy zona funksiyalari bor, 360 kamerasi bor tagida. Eng kerakli narsalari mavjud mashinamizda. Ruchkasi umuman menimcha farqi yo'q ruchkasini, chunki formasi ham, ishlatilgan materiallari ham deyarli bir xil, hamda besključovoy dostup ham mavjud. Mashinamizni men bu eshiklarini pastki qismida, ya'ni parok qo'yiladigan joylar qismida ozgina o'zgarishlari bor. Ya'ni mana bu formasida, ko'rinishida ham ozgina mashinaga baribir boshqacha vid berib turadi bu. Xo'p, mashinamizni endi xadavoy chastiga biroz to'xtab o'tsam, xadavoy chasti hammasida bir xil, ya'ni oldi Макферсон, orqasi многоречечная независимая подвеска qo'yilgan mashinamizga, ya'ni mashinamiz har doimgidek yumshoq bo'ladi, yurishlari ham yumshoq bo'ladi. Tak, mashinamizni o'ng tarafida bizni o'rganib qolgan uyga qo'yadigan zaryadchigi mavjud, ya'ni 3 kWh'lik hamda 7 kWh'lik zaryadchigi
mana shu mashinani o'ng tarafida joylashgan bo'ladi. Bistri zaryadkasi bo'lsa mashinaning chap tarafida joylashgan bo'ladi. Endi yana bitta o'zgarishiga qaraymiz. Mashinamizni orqa faralarida o'zgarish kam, lekin baribir o'zgarish bor. Nima deganda, bilsangiz agar mashinani orqa nima deydi? Chetki qismida o'zgarish uncha yo'q, lekin orqasiga qaraganda uje biz shuni ko'rib turibmizki, eski variantida bu yog'ida ust polni nikel bilan qoplangan edi, hamda farasini usti tekis edi, hech qanaqa ortiqcha forma berilmagan edi. Restyling variantida azgina farani ustiga forma berilib, o'sha nikel ham olib tashlangan, hamda faralarni ichidagi diodlar ham o'zgargan. Ko'rib turganingizdek, boya aytganimdek, tomchi-tomchi qanaqadir formalar ishlatilgan mashinamizning faralarida. Hamda bagajiga qarasak, bagaji ham anchagina o'zgargan. Nimaga desangiz, ko'rsangiz bo'ladi, bagajida eski varianti umuman unaqa bo'lmagan, yangisida yangicha formalar hamda mashinaga baribir yangicha vid berishga harakat qilishgan. Mashinamizni bagajiga qaraydigan bo'lsak, knopkalari ham sal boshqacharoq qilib ishlangan ekan, bagajimizni ochadigan. Lekin bagajini qarasak, bagajida hech qanaqa o'zgarish yo'q. Xuddi shunaqa BYD Song Plus'ni ichki bagaji qanaqa bo'lsa, bunda ham xuddi shunaqa bir xil yo'mqisga ega bo'lgan katta bagaji mavjud. Agar bilsangiz, BYD'larning ko'pchiligida mikrofon, ya'ni karaoke funksiyasi bor edi. BYD Song Plus restyling variantida 520 km yuradigan modelida ular mikrofon qo'yishmagan. Ya'ni faqatgina eng full variant, ya'ni 605 km yuradigan variantda komplektatsiyasida mikrofon chiqadi. Bu mashinamiz hozir bizda 520 km yuradigan varianti bo'lganligi uchun mashinamizda komplektida mikrofon yo'q. Boshqa qismlari esa butunlay eski varianti bilan bir xil, ya'ni o'zini kompressor kleyi bor. O'sha 7 kilovatlik, 3,5 kilovatlik zaryadchigi bor. Mashinani ish qilib hamma narsalari o'z joyida, faqatgina shu mikrofonida farq qiladi. 520 kilometrlik bilan 605 kilometrligi. Keling endi sekingina mashinani ichki saloniga o'tiramiz. Mashinamizni ichki qismida o'zgarishlar anchagina katta. Nima deganda, hozir hammasini birma-bir ko'rsatib chiqaman. Eng asosiysi, eng ko'zga tashlanadigan ruldan boshlasak, rulni funksiyalarida o'zgarish yo'q, lekin rulni o'zida, o'rtasida bilsangiz agar, Song Plus'ni o'zini Xitoycha belgisi bilan belgilanar edi. Endi aytib o'tganimdek, mashina Yevropa uchun ham, Xitoy uchun ham, hamma uchun bir xil ishlab chiqarilgan, hamda BYD yozuvi bilan mashinamiz zavoddan kelgan. Hamda mashinamizni azgina materiallarida ham farq mavjud. Ya'ni qanaqa deganda, ko'rsangiz bo'ladi, bemalol mana bu oynalarni hamda bokovoy zerklarni regulirovka qiladigan joyda materialni o'zgartirishgan. Eski variantida bu yerlari adashmasam yaltiroq bo'lgan, hozir esa bu yerga matoviy kulrang plastikdan ishlatilgan. Hamda ko'rsangiz bo'ladi, pamet sideniya mashinamizda yo'q. O'sha flagship variantida bilsangiz agar, mana bu pishalkani oldida ikkita pamet sideniyasi bo'lgan bo'lsa, mana bu 520 talik variantida pamet sideniya mavjud emas. Xo'p, mashinani tablosida hech qanaqa farqi yo'q. Monitoriga qarasak, monitorida azgina farqi bor. Farqi nimada deganda, bu monitorni ko'rsangiz bo'ladi, monitor oldingilarida tekis bo'lardi, ya'ni 90 gradusda tekis joylashgan bo'lardi. Bu mashinamizda esa tarpetkasiga moslanib, azgina monitorimiz o'zini joylashuvini o'zgartirgan, ya'ni bunaqa tekis emas, azgina yotgan bo'lib, ya'ni baribir ham haydovchi uchun ishlatishga juda ham qulay qilib qo'yilgan, hamda monitorimiz har doimgidek 90 gradusga aylanadi. Aytib o'tganimdek, mashinamiz 520 kilometrlik variantda bo'lganligi uchun monitori sal kichikroq. 605 km yuradigan variantida esa monitori bundan adashmasam bir 4-5 razmer katta bo'ladi. Ya'ni BYD Han, BYD Tangla'da qanaqa monitor bo'lsa, unda ham xuddi shunaqa katta monitor bo'ladi. Xo'p, mashinamizda ikkita bespravodniy zaryadka qo'yilgan. Oldin bilsangiz, ko'p mashinalarda bitta-bittadan qo'yilar edi. Champion Edition'da esa ikkita bespravodniy zaryadka uchun joy mavjud. Hamda o'rtasi panelga e'tibor bersak, paneli ham juda ham katta o'zgarish ko'rgan. Buni
selektor korobka peredachisi BYD Seal'ga o'xshatilgan, lekin 100% bir xil deya olmayman. Nimaga desangiz, BYD Seal, BYD Y2larda ko'rgan bo'lsangiz, nima deydi? Uchqurroq bo'lgan bo'lsa, bunisiga azgina ishlov berilgan, ya'ni qirralarini yumshoqroq qilib, dumaloqroq qilib ishlab chiqargan. Hamda o'rtadagi knopkalari ham hammasi butunlay boshqacha bo'lib chiqqan. Ya'ni nimada? Hammasi bitta panelda joylashtirilgan, lekin hammasi Adelni knopka hisoblanadi. Lekin menimcha bu mashinani avarikasi azgina neudobniroq, chunki siz qo'l bilan yo'lda ketayotgan paytda nima deydi? Naoshub his qilib bilmaysiz. Shunda bosib yorib endi uni menimcha yodlab qolish kerak xolos, chunki qo'l bilan sezib bo'lmaydi avarikani. Xo'p. Chap tarafida avarika, slipoy zona hamda avtohold funksiyalari mavjud. Pastki qismida har doimgidek rekuperatsiya, ya'ni mashinani o'zini qayta zaryadlash funksiyasini standartni yoki larger, ya'ni ko'proq zaryadlash uchun rejimga o'tkazsa bo'ladi. Bu yoqda esa mashinani haydash rejimlari. Haydash rejimlari bilsangiz agar Eco, Sport, Normal. Eco, Sport, Normal 3 xil rejimida hamda oddelni qishki rejim uchun knopka mavjud edi. Hozir esa o'sha knopkani olib qo'yib ortiqcha joy egallamasligi uchun mana shu rejimlar orasiga qo'yilgan. Mana tablosida ko'rsangiz bo'ladi, Eco Sport Normal hamda Snowfield, ya'ni qorli qoplam degan rejimi mavjud. O'ng tarafida eski variantida sal kattaroq bo'lgan joystickni kichraytirib, endi bo'lib minimalistik qilishmoqchi bo'lganmi, bilmadim. Azgina kichraytirib qo'yishdi, ovoz ko'tarib tushiradigan roligini. Hamda xuddi shu eski variantga o'xshagan bu yoqda polni konditsioner boshqaruvlari, ya'ni climate control, konditsionerni o'chirib yoqish hamda lavaboyga o'sha qishda isitish beradigan funksiyalari hammasi o'z joyida turib, boshqa joylariga qaraganda unaqa katta o'zgarishlar yo'q, ya'ni ko'rib turibsiz, panellardagi podsvetkalari, tagi, bu yoqda ishlatilgan materiallari hammasi shu BYD Song Plusda qanaqa bo'lgan bo'lsa, xuddi shunaqasidan ishlatilgan. Panorama tom, lyuk ochish knopkalari ham, lampochkalari, sensorni xuddi shu BYD Songda qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa, umuman hech qanaqa farqi yo'q. Hamda ochki qo'yadigan joyi bor. Hamma mashinalar kabi bu yoqda mashinaning tepasidagi kozirog'ida farqi yo'q. Xuddi shu BYD Song Plusni Dore styling varianti qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa kozirog'dan ekan. Hamda aytib o'tish kerak, mashinamizni kaliti bilsangiz agar faqatgina Song Plusda og'ir temirli kalit bo'lgan bo'lsa, restyling variantida xuddi BYD Yuan Plusda, BYD Tangda, BYD Y2da qanaqa kalit bo'lsa, xuddi shunaqa kalitdan ishlashibdi. Ya'ni oldingidek hammasida har xil kalit emas, uje hammasiga bir xil kalit qilib ishlab chiqarishni boshladi. Bu esa menimcha sal kompaniya tomonidan nima deydi, yangi kalit ishlab chiqarishga erinchoqlik qilgani ko'rinib turibdi desa ham bo'ladi. Endi shuncha mashinani ko'rinishini ichini yangilab, endi mana kichkina kalitini yangilashga ularni vaqti bo'lmagan shekilli. Xo'p, mashinani pastki qismiga qaraydigan bo'lsak, xuddi BYD Songnikidagi pastda qo'shimcha joyi mavjud. Hamda bu yoqda bilsangiz agar eski variantida USB qo'yish uchun joy, fleshga qo'yiladigan joy hamda zaryadka joyi mavjud edi. Zaryadkasi ham USB edi. Hozir esa zaryadkasini Type-C tushadigan qilib qo'yishgan, chunki hozirgi kunda ko'p zaryadchiklar Type-C simlari bilan zaryad beradi, ya'ni ko'pincha iPhone'larniki shunaqa bo'ladi. Type-C sim baribir ko'proq kuchlanishdagi tokni o'tkazishga yordam berganligi uchun hozir ko'pchilik Type-C simga o'tib ketgan. Shuning uchun BYD ham Type-C uchun oddelni port qo'yib qo'yishgan mashinaning pastki qismiga. Mashinamizning bar qismida ham ozmuncha o'zgarish bo'lgan. Bilsangiz agar eski variantda mana bu pastida roliklik yurg'izadigan qanaqadir o'zining paneli bor edi. Bunisida esa podstakanlik prima oddelni o'zining joyi bor, hech qanaqa yopib ochib bo'lmaydi. Eski varianti baribir sal neudobniroq edi podstakanlik uchun, chunki pastda juda ham chuqurda turardi podstakanlik. Xo'p, buni barni krishkasi hech qanaqa o'zgarish bo'lmagan, faqatgina shu ustida NFC datchigi bor ekan, bu yoqda uje o'yib muhrlangan barni ustiga. Hamda ichini ochib qarasak, ichi ortiqcha hech qanaqa mikrofon soladigan joylar yo'q, chunki aytib o'tganimdek 520 km lik variantida mikrofon chiqmaydi.
Hamda şu fakat yine narsa koyuş için joy bor bo'ldi. Ortiqcha hiç qanaqa narsasi yok. BYD Song Plus'ın orqa kısmında ham hiç qanaqa o'zgarish yok. Yani ruchkalarida, uni lampochkalarida. Xuddi şu aytganimda şu oynanı açıp yopadigan joyda bu yerda yaltiroq plastik ishlatilgan bo'lsa, hozir seri rangdagi plastik ishlatilgan. Bo'ldi, boshqa hiç qanaqa o'zgarishi yok. Fakat yine aytib o'tganimdek, USB-sini Type-C'ga o'zgartirishgan. Bu yerda ikkita zaryadka uchun port mavjud. Bittasi 100B'dan oddiy zaryadka, ikkinchisi Type-C'dan быстрый zaryadka uchun porti mavjud. Hamda uni pastki qismida telefon qo'yib qo'yasizmi yoki mayda chuyda qo'yib qo'yadigan kichkinagina joyi mavjud. Ya'ni kichkinagina joyi bor. Xo'p, sideniyalarida ham hech qanaqa o'zgarish yo'q. Xuddi shunaqa sideniya. Hamda hozir o'rtasidagi podlokotnikni ochib ko'ramiz. Podlokotniki ham hech qanaqa o'zgarishlarsiz. BYD Song Plus oddiy variantida qanaqa bo'lgan bo'lsa, Champion Edition'da ham xuddi shunaqa podlokotnik hamda o'zini podstakanligi bor. Ha, aytgancha ko'pchilikni qiziqtirayotgan savollardan biri mashinaning narxi. Hozirgi kunda bu mashinamizning narxi 35500 dollarni tashkil etadi. Hamda mashinamizning batareykasi 71.8 kilovatga ega. Ya'ni eski variant 71.7 bo'lsa, bu mashinamiz 71.8 kilovatlik. Ko'rib turganingizdek, orqa qismida unaqa katta kolossalni o'zgarishlar yo'q. Mashinamizning batareya yo'mkisi 71.8 kilovat, ya'ni eski variantidan 0.1 kilovatga farq qiladi. Hamda ko'pchilikni qiziqtirayotgan savollardan bittasi mashinaning narxi. Bu mashinamizning narxi hozirgi kunda 35.500 dollarni tashkil etadi. Mashinamizni 605 km yuradigan varianti ham mavjud. Bu mashinamiz xudo xolisa yo'lda kelyapti. Yetib kelganidan keyin uni ham qisqacha obzorini qilib beraman hamda 520 km'lik varianti bilan farqlarini aytib o'taman. Xo'p, oldindan aytib o'taman, mashinamiz ya'ni 605 km yuradigan BYD Song Plus Champion Edition variantini batareykasi 87 kilovatga ega hamda mashinamizning narxi 37500 dollarni tashkil etadi. Agarda mashinamizga buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, bemalol pastdagi nomerlarga murojaat qilsangiz bo'ladi. 520 km yuradigan Champion Edition modelimizning narxi 35500 dollarni tashkil etadi. 605 km yuradigan Champion Edition esa narxi 37500 dollarni tashkil etadi. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi biri yaxshi, qaysi biri sizga ma'qulroq keldi? Albatta kommentariyada yozishni unutmang. Like hamda podpiska tugmalarini bosishni esdan chiqarmang, chunki shu orqali siz bizni kanalimiz rivojiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Hammaga rahmat. China Motors'da qoling. China Motors xalqdan.